Butun Qoraqamishni aylanib qaraganda, uyini zo'rg'a topib kelgan. Qancha cho'milsa ham oqara olmagan. Qaynonamni onalaridan meros bo'lib qolgan o'sha eski keks qolipda bugun shedevr qilamiz. Buni hamma ham biladi-ku deyishingiz mumkin, lekin ishoning, hammada ham bunaqa bo'yi baland chiqmas ekan. Yana eng zo'r joyini aytaymi? Bunga mikser umuman keragi yo'q. Bitta dona венчик da butun boshli keksni pishirib tashlaysiz. Hamma kerakli masalliqlarni idishga solib, shundoq aralashtirib, duxovkaga tiqib yuborsangiz bo'ldi. Eng kerakli, eng sirli joyini aytaman. Sizni massangiz кашеобразный bo'lishi kerak. Doim yopishib oladigan, xamir o'ziga ushlab qoladigan, quloqsiz qolipingizga esa birinchi sariyog' va ketidan unni surib yuborsangiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, aytgancha, bu retsept bilan ichiga har qanaqa начинка ni ishlatsangiz bo'ladi. Man esa o'sha afsonaviy yong'oqli keksni xohladim. Videodagi trukdan foydalanishingiz shart. Istarasi issiq, po'mpillagan, chiroyli ichlari bilan pishgan keksimiz tayyor. Buni iftorligiga kesib yevorsangiz bo'ladi. Ha, aytgancha, retsept kerak bo'lsa, manga deb yozing.